Bugungi kunda mamlakatimizda muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tashabbusi bilan maktabgacha bo'lgan yoshdagi bolalarni maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qamrovni kengaytirish borasida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan, nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari ham qurib foydalanishga topshirilmoqda. Bugun biz ana shunday nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan biri Ellikqal'a tumanidagi Kids Castle nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotidamiz. Ellikqal'a tumani maktab Kecha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli Kids Castle davlat xususiy sheriklik asosida tashkil qilingan nodavlat maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyat boshlaganiga hali bir oycha vaqt bo'ldi. Mana shu bog'cha faoliyat boshlaganiga qancha vaqt bo'ldi? Tashkil qilinganiga bir oy bo'ldi. Bog'chamizda 30 hozirgi kunda 30 nafar tarbiyalanuvchi bor. Ishchilarimiz esa 2 tarbiyachi, 2 yordamchi tarbiyachimiz bor. Oshxonamizda 2 oshpazimiz bor. Mana shu bog'chani tashkil qilishda kredit, imtiyozli kreditlardan foydalanildimi yoki o'zingizning shaxsiy mablag'laringiz hisobidanmi? Davlatimiz rahbari tomonidan ajratilgan kreditlardan foydalanib bog'chamizni ochdik. Bog'chada umuman bugungi kunda qanday sharoitlar yaratilgan? Bog'chamizda 2 til o'rganiladi, ingliz tili va rus tili. Sport yaqin kelajakda sportni ham yo'lga qo'ymoqchimiz. Keling, boshqa sharoitlarni o'zlaringiz ko'rib guvohi bo'lishingiz mumkin. Bog'chaning xushmuomalali xodimlari taklifiga ko'ra, biz bu yerda bolajonlar uchun yaratilgan sharoitlar, mashg'ulotlar bilan yaqindan tanishishga kirishdik. Ushbu bog'chada bolajonlar uchun yaratilgan sharoitlar va o'quv jarayonlari bilan bugun tanishamiz. Bir oy oldin o'z faoliyatini boshlagan ushbu bog'chada ta'lim tarbiya olayotgan bolajonlar rus alifbosini deyarli o'rganib, sanoq raqamlar hamda ranglarni ham rus tilida qanday aytilishini o'rganib olishgan. Плохо. Молодец. А это что? Так. Хлеб. Хлеб. По-узбекски? Нон болады. Это? Халат. Халат. Ushbu bog'cha chet tillarini o'rgatishga ixtisoslashtirilgan bo'lib, aynan bu yerda dars mashg'ulotlari, ya'ni o'quv mashg'ulotlari bolajonlarga rus va ingliz tillarida olib boriladi. Hozir ko'rib turganingizdek, bu yerda o'quv mashg'ulotlari rus tilida olib borildi. Malakali o'qituvchilar bunga saylangan. Bolajonlarning barchasi tarbiyachi opajonlari tomonidan mashg'ulotlarda o'rgatilgan bilimlarni tezkor xotirasi va bilimga bo'lgan qiziqishi orqali tez yod olishadi. Buni ularning rus tilida yod olgan she'rlaridan ham bilish mumkin. Вместе сон спас, спас, я прихожу в сарат, писаю, писаю, собираюсь, я люблю меня детский сад. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Ushbu Kids Castle nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotiga farzandlarini ishonib topshirganlarning ishonchini oqlash va bolajonlarning kelajakda yetuk shaxs bo'lib voyaga yetishi tarbiyachilarning asosiy maqsadiga aylangan. Shuning uchun har bir bola bilan joiz bo'lsa, alohida ham ishlashadi. Bugungi kunda bog'chamizda 30 nafar tarbiyalanuvchi bor. Ularga ta'lim tarbiya berish yo'nalishlarimiz ingliz tili va rus tiliga ixtisoslashgan. Va shu yo'nalishlar bo'yicha biz alfabetlarni, rus tili so'zlashishlarni o'tib bormoqdamiz. Biz har xil ko'rgazma qurollaridan foydalanamiz, videolardan foydalanamiz. Mana shu mashg'ulotlarga qiziqtirib, mashg'ulotlarni o'tib boryapmiz. Mana shu tarbiyalanayotgan tarbiyalanuvchilarimiz kelajakda mana shu O'zbekistonimizga xizmat qiladigan aqlli, dona farzandlarni tarbiyalashda hissamizni qo'shayotganimizdan baxtiyormiz. Mana shu farzandlarimizni kelajagi uchun qo'limizdan kelgancha xizmat qilamiz. Bolalarning bilim olishga qiziqishi va o'quv mashg'ulotlarida faol bo'lishi, chet tillari, xususan ingliz, rus tillarini o'rganishi, tarbiyachining pedagogik mahorati, ilg'or metodlardan foydalanishi bilan birga albatta bog'chada yaratilgan sharoitlarga ham bog'liq. Tasvirlarimizda ko'rib turganingizdek, bog'cha xonalari keng va shinam, hamda yorug'. Devorlari bolajonlarga xos tarzda rang-barang qilib bezatilgan. Turli xil o'yinchoqlar mavjud. Shu bilan birga qo'li shirin oshpaz
oshpazlar tomonidan har kuni bir-biridan mazali taomlar tayyorlab bolajonlarga taqdim etiladi. Bolajonlarning xavfsizligini ta'minlash uchun tarbiyachi opajonlari ularni o'zlari oshxona tomon olib boradi va to'yib taomlanishini nazorat qiladilar. Bunda bolalar ovqat yoki choylarni iste'mol qilayotganda kiyimiga to'kilib, kiyimi kir bo'lmasligi va kuyib qolmasligiga ham alohida e'tibor beriladi. Bolajonlarga beriladigan taomlar mazaliligini bolajonlarning oshxonaga yugurib kelishidan ham bilish qiyin emas. Taomlarni qorni to'yunicha o'z me'yorida iste'mol qilib bo'lgandan so'ng qisqa muddat jismoniy harakatlar qilinadi. Chunki ovqat iste'mol qilgandan so'ng uxlash organizm uchun zararlidir. Bolajonlarga kayfiyat ulashish uchun jismoniy harakatlar qo'shiqlar yordamida olib boriladi. Ana shundan so'nggina bolajonlarning tushki uyquga ketishiga ruxsat beriladi. Bolalarning dam olishi uchun maxsus ularga mo'ljallangan divanlar o'rnatilgan va toza yopinchiqlar bilan o'ralgan. Bugunning jajji erkalari zamon talablariga javob bera oladigan mana shunday ta'lim maskanlarida yaxshi ta'lim tarbiya olib, chet tillarini ham o'rganar ekan, kelajakka o'zlarining dadil qadamlari bilan kirib, jamiyatda o'z o'rinlariga ega bo'lishlari shubhasiz.